Avvalambor assalomu alaykum. Sizlar BKK TV'ni tomosha qilmoqdasiz va sizlar bilan birgalikda Behzodbek Rahmonov biz o'z ish faoliyatimizni boshladik azizlar. Bugungi mavzularimiz hozirgi sizlarga taqdim etadigan videoroliklarimizda aynan dunyo yangiliklari, O'zbekistonda bo'layotgan shoshilinch mavzularga aloqador bo'lgan shoshilinch xabarlardan iborat bo'ladi azizlar. Hozirgina Islomat G'aniyevich Karimovning nevarasi Imona Karimova o'z Instagram sahifasida repost, ya'ni storiesda o'z havolasini qoldirdi, ya'ni u havolada Prezidentimiz Shavkat Mirziyoyevga onasining ozod etilishini so'rab murojaatnoma sifatida bir sarlavhani qo'yib qoldirdi. Albatta bu shu sarlavhani sizlarga taqdim etamiz va shu o'rinda ikkita savol paydo bo'lmoqdaki, Instagram sahifasi aslida o'zinikimi? Instagram sahifasida berayotgan e'lonlari faqatgina Imona Karimovaning shaxsiy profiliga va shaxsiy o'ziga tegishli profilmi? Yoki bo'lmasam, yaqinda o'sha Gulnora Karimovaning 3 kunlik ozodlikka chiqarilganligi va bugun oila a'zolari bilan ko'rishganligi haqidagi barcha savollarga bugungi videorolikimizda to'liq holatda tanishib olasiz va barcha savollaringizga javoblarni topib qolasiz degan umiddamiz azizlar. Marhamat qilib bu videolarni tomosha qiling va o'zingizga kerakli bo'lgan, kerakli javoblarni olib qoling. Albatta izohlaringiz paydo bo'lsa, kommentariyada qoldiring. Videoroliklarimizga esa like tugmasini bosishni va obuna bo'lishni esdan chiqarmaysiz degan umiddamiz azizlar. Soqol va sochlaringiz o'smay qolgan bo'lsa, endi bu muammoingizni Minoxidil bilan hal qiling. Minoxidil sinalgan, toza va albatta ishonchli mahsulotni barcha soqoli chiqmagan yigitlar va sochi to'kilgan erkak va ayollarga tavsiya qilamiz. Zakaz qilish uchun shu raqamlarga qo'ng'iroq qiling. Moskva, Sankt-Peterburg va Toshkentda tovarni qo'lingizga olganingizdan so'ng pulini berasiz. Bizda shuningdek 1 oyda 10-15 kg semirtiradigan, 2 oyda 15-20 kg ozdiradigan, 25 yoshgacha bo'y o'stiradigan, varikoz, psoriaz va qorindagi gijjalarni 100% yo'qotadigan mahsulotlar ham bor. Sofsavdo.ru ishonchli hamkor. Adliya vazirligi Gulnora Karimovaning oila a'zolari uning koloniyadagi ahvoli bo'yicha shikoyat va e'tirozlar bildirmadi deyishi bilan uning qizi Imon onamning ahvoli yaxshi emas deb chiqdi. 3-iyul kuni Gulnora Karimovaning oila a'zolari u bilan uzoq muddatli uchrashuv so'rab murojaat qilgan. Aynan shu murojaat asosida mahkuma Gulnora Karimova o'zining uzoq muddatli uchrashuv huquqidan foydalangan holda 7-iyuldan 10-iyulga qadar o'z oila a'zolari bilan 3 kunlik uzoq muddatli uchrashuvda bo'lgan. Ularga uzoq muddatli uchrashuv huquqidan foydalanayotgan boshqa mahkumalar kabi alohida uzoq muddatli uchrashuvlarga mo'ljallangan yashash joyi ajratildi. Ushbu uchrashuvni bo'lish shuningdek oila a'zolari tomonidan olib kelingan pasilka va banderollarni kiritishni cheklash holatlari bo'lmadi deyiladi vazirlik axborotida. Qayd etishlaricha uchrashuv davomida Gulnora Karimovaning oila a'zolari unga tegishli tibbiy yordam ko'rsatilmayotganligi va unga bosim o'tkazilayotganligi bo'yicha shikoyat va e'tiroz bildirishmagan. Lekin vazirlikning bu bayonotiga ters o'laroq Gulnora Karimovaning qizi Imon kuni kecha onasining ahvoli yaxshi emasligi, operatsiyaga juda muhtojligi haqida yangi post e'lon qilgan. Xayya aytmoqchi, Imon bu safar postida Prezident Shavkat Mirziyoyevga murojaat ham qilgan. U o'z onasining ozod qilinishini so'ragan. Axir har oy davlatga xiyonat, terrorizm, diniy aqida parastlik kabi jiddiy jinoyatlarda ayblangan ayollar ozodlikka chiqarilyapti-ku degandan davo keltirgan. Gulnora Karimova koloniyada oila a'zolari bilan uchrashdi. Gulnora Karimovaning oila a'zolari uning koloniyada saqlanayotgani borasida e'tiroz va shikoyatlar bildirmadi. O'rganish davomida joriy yilning 3-iyul kuni Gulnora Karimova oila a'zolarining u bilan uzoq muddatli uchrashuv so'rab yozgan murojaati kelib tushganlik fakti aniqlangan. Jinoyat ijroiya kodeksining 76-moddasiga muvofiq mahkumlarning uzoq muddatli uchrashuv huquqi ta'minlanishini o'rganish maqsadida monitoring o'tkazildi. Monitoring davomida mahkuma Gulnora Karimova o'zining uzoq muddatli uchrashuv huquqidan foydalangan holda 2019-yilning 7-iyul kunidan 10-iyul kuniga qadar o'z oila a'zolari bilan 3 kunlik uzoq muddatli uchrashuvda bo'ldi. Ularga uzoq muddatli uchrashuv huquqidan foydalanayotgan boshqa mahkumalar kabi
alohida uzoq muddatli uchrashuvlarga mo'ljallangan yashash joyi ajratildi. Ushbu uchrashuvni bo'lish, shuningdek, oila a'zolari tomonidan olib kelingan pasilka va banderollarni kiritishni cheklash holatlari bo'lmadi. Suhbat davomida Gulnora Karimovaning oila a'zolari ushbu davrda boshqa mahkumalar ham o'zining uzoq muddatli uchrashuv huquqidan foydalangan holda yaqinlar bilan birga bo'lganligini ta'kidlashdi. Bu boshqa mahkumalarning uchrashish huquqlari ta'minlanayotganligini bildiradi. Imon Karimova onasiga nisbatan O'zbekiston hukumat tomonidan hech qanday bosim o'tkazilmayotganligini bildirdi. Avval xabar berganimizdek, birinchi sonli jazoni ijro etish koloniyasida jazo muddatini o'tayotgan Gulnora Karimovaga qizi Imon Karimova bilan joriy yil 7-iyul kunidan 10-iyul kuniga qadar uzoq muddatli uchrashuv berilgan. Ichki ishlar vazirligi jazoni ijro etish bosh boshqarmasiga ko'ra, ushbu uchrashuvdan so'nggi fikr va taassurotlarni o'rganish maqsadida Imon Karimova bilan suhbat o'tkazilganda, u onasi Gulnora Karimovaning ayni paytda sog'lig'idan shikoyati yo'qligini, zarur hollarda muassasa tibbiyot bo'limi xodimlari tomonidan o'z vaqtida alohida e'tibor qaratilayotganligi, onasiga nisbatan O'zbekiston hukumat tomonidan hech qanday bosim o'tkazilmayotganligini bildirdi.